Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda ham muntazam ifodalar to'g'risida o'rganamiz. O'rganishdan avval oldimizga bitta masala qo'yib olaylik. Biz bilamizki, mesh klassini pow degan metodi bor. Bu metod birinchi argumentda ko'rsatilgan qiymatni darajasini hisoblab beradi. Ikkinchi argumentda uni nechinchi darajaga ko'tarishimiz kerak bo'lsa, xuddi tashqi narsa ko'rsatilishi kerak. Hozir shu kodni ishga tushiradigan bo'lsam, ekranga 32 chiqyapti. Sababi 2 ning 5-chi darajasi haqiqatan ham 32 bo'lganligi uchun. Faraz qilaylik, biz bitta katta loyiha ustida ishlayapmiz. Loyihamiz bir nechta dasturchilardan tarkib topgan. Loyihamiz juda katta loyiha, bir necha minglab qator kodlar yozilgan bo'lishi mumkin bu loyihamizda. Lekin biz loyihamizda qatnashayotgan dasturchi ikkala argumentni o'rnini almashtirib qo'ydi. Aytaylik, 2 ning 5-chi darajasini topish kerak bo'lsa, bu 5 0 deb turib, keyin ikkinchi parametrga 2 0 deb yozadi. Faraz qilaylik mana. Bu narsa 32 emas, mutlaqo boshqa natija 25 ni keltirib chiqaryapti. Biz endi birinchi argument bilan ikkinchi argumentni almashtirib chiqishimiz kerak. Dasturning kodi nihoyatda katta bo'lgandan keyin buni qo'lda almashtirib chiqish albatta katta vaqt talab qiladi. Shuning uchun biz buni ishda muntazam ifodalardan foydalangan holda amalga oshirishga qaror qildik. Maqsad muntazam ifodalarni ichida guruhlar o'rnini almashtirishni o'rganish. Muntazam ifoda yasab olaylik. Birinchi navbatda mesh pow keladi. Shuning uchun men mesh.pow deb yozib olaman. Bu narsa birinchi navbatda keladigan narsa, chunki har qanday anaqada mesh powni topishim kerak. Men mesh powdan keyin keladi bu narsalar. Mesh powni topib olgandan keyin qavs keladi. Bu qavs o'zidan oldin bir nechta bo'sh joy ham bor bo'lishi mumkin. Qavsdan avval mana hozir men misol uchun aytdi, bo'sh joy bor desam aytdi. Xohlaganimcha bo'sh joy tashlashimdan qat'iy nazar, men erishmoqchi bo'layotgan natija o'zgarib qolmaydi. Mana baribir 25 chiqib qolyapti. 5 ni kvadratni hisoblab beraveryapti baribir. Shuning uchun qavsdan oldin bo'sh joy kelishi mumkin. Avvalambor qavs qanaqa qilib ifodalashni o'rganadigan bo'lsak, qavs 2 ta bekitilish bilan ifodalanadi. Chunki qavsni o'zi bu guruhni boshlanishini belgilaydi. Muntazam ifodalar ichida qavs qatnashadi. Agar men qavsni belgi sifatida qaralishini xohlayotgan bo'lsam, 2 ta bekitilish qo'yib qo'yishim kerak. Mana shu uchala belgi bitta qavs ifodalab beradi muntazam ifodalar ichida. Qavsdan oldin bo'sh joy kelishi ham mumkin, kelmay qolishi ham mumkin. Bo'sh joy deb ifodalaydigan narsa mana bu. Buni avvalgi darslarimizda o'rganganmiz. Kelishi ham mumkin, kelmasligi ham mumkin. Bu narsani mana yulduzcha orqali ifodalaymiz. Endiga qiladigan ishimiz birinchi parametrni ko'rsatishimiz kerak. Hozir biz murakkablashtirib olmaslik uchun birinchi parametrga faqat o'zgaruvchini nomi yoki raqam kelsin deylik. Chetda misol uchun x yozsin yoki bo'lmasam o'zgaruvchi deb yozsa ham mayli. O'zgaruvchini nomi Javada o'zgaruvchilar nomiga raqamlar ham qatnashishi mumkin. Misol uchun mana o'zgaruvchi 2 bo'lib yoki bo'lmasam raqam qatnashsin deylik. O'zgaruvchini nomini qanday qilib ifodalaymiz? Bilamizki, Javada o'zgaruvchini nomi bosh harfi albatta lotin alifbosidagi birorta harf bo'lishi mumkin. Lotin alifbosidagi harflar A'dan Zgacha, bosh A'dan bosh Zgacha yoki bo'lmasam o'zgaruvchilar nomi tagi chizilgan chiziqcha bilan ham boshlanishi mumkin. Undan tashqari, keyingi keladigan narsa so'zda har qanday belgisi bo'lishi mumkin. Bu narsa bir necha marta kelishi mumkin yoki kelmay qolishi ham mumkin. Hozir mana shu o'zimiz aytgan narsani muntazam ifodalarga yozib qo'yaylik bir qismiga. O'zgaruvchini nomi. Hozir buni qavsga olib ishni boshlaylik. Qavs yopiladi bu o'zgaruvchini nomi bo'lganligi uchun. O'zgaruvchini nomi shetdan shakkacha keldi. Keyin oldingi darslarimizdan birida esilarda bo'lsa son topishga kod yozgan. Soni topish uchun muntazam ifodani endi bekka olib kelib qo'yamiz. Demak, o'zgaruvchi yoki raqamni ifodalab bo'ldik. Xullas avval mesh powni topdik, mana mesh pow keladi. Undan keyin qavs kelish kerak. Qavsni ham mana muntazam ifoda yasab bo'ldik qavs uchun ham. Undan keyin birinchi argument o'zgaruvchi sifatida yoki raqam sifatida kelishi mumkin. Buni ham aytib bo'ldik. Endi ikkinchi argument kelish kerak, lekin ikkinchi argument kelishidan avval virgul keladi. Virguldan keyin kelayotgan yoki virguldan avval kelayotgan bo'sh joylar qancha bo'lishidan qat'iy nazar natija o'zgarib qolmaydi. Birinchi argument bilan ikkinchi argument orasiga bo'sh joy tashlamasdan yozsam ham baribir natija o'zgarib qolmaydi. Demak, men hozir muntazam ifodani yasayotgan vaqtimda virguldan oldin yoki keyin kelishi mumkin bo'lgan bo'sh joylarni ham yozib qo'yishim kerak. Chunki dasturchi o'zi xohlagan daqiqa yozaveradi. Xohlasa avval bo'sh joy tashlab yozadi virguldan avval, xohlasa keyin bo'sh joy tashlab yozadi, xohlasa umuman bo'sh joy tashlamasdan yozadi. Demak, men bo'sh joylarni ifodalashim uchun xuddi bu ham qovushda bo'lgani singari ikkita backslash, undan keyin s, undan keyin yulduzcha, undan keyin virgul bo'ladi. Undan keyin yana ikkita backslash s yulduzcha. Chunki virguldan oldin hamda virguldan keyin har qancha bo'sh joylar bo'lishi mumkin yoki bo'sh joy bo'lmasligi ham mumkin. Endi bundan keyin sizlar bilan qo'yishimiz kerak bo'lgan narsa ikkinchi argument. Ikkinchi argument tartibi birinchi argument tartibi bilan bir xil bo'ladi. Endi ikkinchi argument ham kelib bo'lgandan keyin xohlagancha bo'sh joy tashlab, mana bo'sh joy tashlab kodni ishlatsam ham natija o'zgarmaydi.
yoki umuman bo'sh joy tashlamasdan qavs topib qo'shimiz kerak. Mana qavs nomida shuncha bo'sh joy bor, bab natija 25 chiqdi. Bo'sh joy tashlamasdan qavs bekitsam ham natija 25 chiqaveradi. Demak, qavsdan oldin ham bo'sh joylar bo'lishi ham mumkin ekan. Uni ifodalash uchun bo'sh joyda aytamiz, mana bu narsa bo'sh joyni ifodalaydi. Bo'sh joy har qancha bo'lishi mumkin, yoki bo'lmay qolishi ham mumkin. Yulduzcha xuddi shu narsani bizga ifodalab beradi. Yasagan muntazam ifodamiz hech qanday qiyin joy yo'q, faqat murakkablashib ketdi xolos. Yana bir marta izoh berib o'tay, shu bilan darsimizni yakunlasagan bo'larkan. Bu narsa mes faqat ifodalash uchun kerak bo'ldi. Bu narsa qavs uchun kerak bo'ldi. Qavs bo'lganda ham ochilgan qavs uchun. Bundan keyingi kelgan narsa birinchi argument. Bundan keyin kelgan narsa virgul, virgulni ifodalash uchun ishlatdik. Bundan keyin kelgan narsa ikkinchi argument. Bundan keyin kelgan narsa qavs yozishdan chiqdi mana shu yerga. Qavsni nima qilib yozamiz? Chunki oddiy qavs ochib beradigan bo'lsa, bu muntazam ifodani tarkibiy bitta qismiga aylanib qoladi. Bu narsa muntazam ifodani ichida kelish kerak bo'lgan, biz qavsni to'xtatmoqchimiz. Shuning uchun ham ikkita bekitilish yozishimiz kerak va undan farqli bo'lishi uchun yopilgan qavs. Yopilgan qavs mana bu narsa bu. Shu bilan muntazam ifodani yasab bo'ldik. Boshqa narsalarni xohlasa keyingi darsimizda gaplashamiz. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.